aziz muxlislar, hozir sizlarning e'tiboringizga Ravshan Ermatov haqida ma'lumot berib o'tamiz. Marhamat, tomosha qiling. Ravshan Ermatov 1977-yil 9-avgust kuni Toshkent shahrida tavallud topgan. Hozirda Toshkentda istiqomat qiladi. U FIFA tomonidan 2003-yildan beri xalqaro hakamlikka tayinlangan. Ravshan Ermatov Kanadada o'tkazilgan 2007-yilgi FIFA jahon chempionatida hakamlik qilib, Gambiya va Meksika hamda Chili, Kongo o'yinlarini boshqargan. Ravshan Ermatov 2008, 2009, 2010 va 2011-yillarda Osiyoning eng yaxshi hakami deb baholandi va 2008-yilgi FIFA klublar aro jahon chempionati finalini boshqarish uchun tayinlandi. 2010-yilda Janubiy Afrika Respublikasida bo'lib o'tgan futbol bo'yicha jahon chempionatida Janubiy Afrika Respublikasi va Meksika jamoalari ochilish o'yinini boshqarish uchun arbitr etib tayinlandi. Shundan so'ng u Angliya va Jazoir, Argentina va Yunoniston, chorak finalda esa Argentina, Almoniya, yana finalda Gollandiya va Uruguay o'yinlarini boshqardi. Uning asosiy ishi ham futbol bilan bog'liq. U futbol instruktori bo'lib ishlaydi. O'zbek tilidan tashqari rus va ingliz tillarini ham biladi. Ravshan Ermatov Osiyoning eng yaxshi hakam nominatsiyasi ketma-ket 4 marotaba g'olibi bo'lgan qit'adagi yagona futbol hakamidir. Xalqaro futbol uyushmalari federatsiyasi uni 2011-yilda jahonning eng yaxshi hakami deb e'tirof etdi. 2014-yilgi jahon chempionatida ham qatnashdi. Ravshan Ermatov 2014-yilda Yelyurt hurmati ordeni bilan taqdirlangan. U futboldan tashqari Jahongir Fazlijonovning o'zbegim qo'shig'i klipida ham suratga tushgan. Sport olami kanalini kuzatib borishda davom eting.